Assalomu alaykum. O'zbekiston Milliy axborot agentligining YouTube va ijtimoiy tarmoq sahifalarida hafta tafsiloti mana ko'z oldimizda. Yozning birinchi oyi iyun nihoyalab bormoqda. Kunlar nisbatan issiq, ko'pincha yurtdoshlarimiz issiq havodan biroz noligandik. Lekin qor yoqqanidan ko'ra issiq bo'lgani ham albatta yaxshi. O'tgan haftada mana tugab borayotgan joriy haftada Yevropaning ayrim mamlakatlarida kuzatilmagan hodisa ro'y berdi. Yozning qirchillama chillasida qor yog'ib turibdi deydi. Kunlarning issiq bo'lgani nozik ne'matlarning yetilishida albatta muhim ahamiyatga ega. Foyoniga yetib borayotgan hafta ham mamlakatimiz ijtimoiy siyosiy hayotida yorqin voqealarga boy bo'ldi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 25 iyun kuni chorvachilik tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Taqdimotda mutasaddilar parrandachilik tarmog'ini rivojlantirish strategiyasi hamda bu yilgi rejalari yuzasidan axborot berdi. Jumladan, bu yil parranda go'shti hajmi 700 ming tonnadan 800 ming tonnaga, tuxum yetishtirish 8,5 milliard donadan 10 milliard donaga yetkazilishi aytildi. Bu tarmoqdagi eng muhim masala nasl. Yurtimizda go'sht yetishtirishda parrandaning bir tartibli genetikasi yo'q. Ikkinchi tartibli genetika esa Vengriyadan olib kelinadi. Jahon bozorida parranda genetikasining 80% AQSh kompaniyalari hisobiga to'g'ri keladi. Shu bois ular bilan hamkorlikda parrandachilikda genetik texnologiyalarni joriy qilish va naslchilik xo'jaliklarini tashkil etish rejalashtirilgan. Shuningdek, parrandachilikda klaster tizimini joriy qilish, tayyor biznes loyihalar qilib, tadbirkorlarga berish bo'yicha takliflar muhokama qilindi. Sohani rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha imkoniyatlar belgilandi. Unga ko'ra, parrandachilik korxonalari 5 yilga yer solig'idan ozod qilinadi. Parranda go'shti eksportiga ruxsat beriladi. Tadbirkorlarga berilgan 35 million dollar arzon resurslarni qaytarish muddati 3 yilga uzaytiriladi. Davlatimiz rahbari oziqa va yem zaxirasini kengaytirish va parrandachilik xo'jaliklariga markazlashtirilgan tartibda yetkazib berish bo'yicha ham topshiriqlar berdi. Yig'ilishda ko'tarilgan bir masala. Hozirgi kunda yurtimizda 39 ta qorako'lchilik xo'jaligi bor. Buxoro viloyatidagi 2 million gektardan ziyod yaylovda 2 million bosh qo'y boqilyapti. Lekin qorako'l teri mahsulotlarining ommalashishi kuzatilyaptimi? Qani avvalgi qorako'l mo'ynalari, telpaklari? Yig'ilishda qorako'l qo'yini kooperatsiya asosida xonadonlarda boqish taklifi bildirildi. Xususan, Qorovul bozor, Qorako'l, G'ijduvon, Peshku, Jondor, Ola tumanlarida aholiga qo'ylar yetkazib berilib, yaylov va quduqlar ajratiladi. Oziq-ovqat o'simliklar maydonlari kengaytiriladi. Bu kabi choralar orqali qorako'l qo'ylarini 6 million boshdan 7 million boshga yetkazish vazifasi qo'yildi. Hashar elga yarashar. Xalqimizda mahalladagi ko'pgina ishlar hashar bilan hal etilishi borgan. Ayni vaqtda yurtimizda yoz qurilish mavsumi. Qo'shningiz lombozga aytsa, imkoningiz bo'lsa borasiz. Yo'qsa taommi, mevami nimadir chiqarib yuborasiz. Bu joyda tamagirlik ham, majburiy mehnat ham yo'q. Lekin aholini hadeganda ariq tozalash, obodonlashtirish ishlariga chaqiraverish ham o'zini oqlamaydi. Sababi bekorchi odamning o'zi bormi hozir? Prezident Shavkat Mirziyoyev 25 iyun kuni mahallalar obodligini ta'minlash bo'yicha takliflar taqdimoti bilan tanishdi. Yig'ilishda joylarda mahalla servis kompaniyasi tashkil qilish taklif etildi. Unga ko'ra, bu tashkilotlar mahallalarni obodonlashtirish bilan shug'ullanadi. Ko'chalar, ariqlar tozaligini ta'minlaydi. Ko'chatlar ekib, parvarishlaydi. Shartnoma asosida kommunal tarmoqlarni ta'mirlash, chiqindilarni saralash va tashish xizmatlarini ham ko'rsatadi. Servis kompaniyasi mahalla fuqarolar yig'ini kengashining qarori asosida salohiyatli tadbirkorlar orasidan tanlab olinadi. Obodonchilik ishlari mahallaning buyurtmasi va nazorati ostida amalga oshiriladi. Servis kompaniyalari xizmatlariga to'lovlar qilish uchun mahalla fuqarolar yig'inlariga har oyda 20 million so'mdan mablag' ajratiladigan bo'ldi. Shuningdek, ular aholiga 20 dan ortiq ijtimoiy pullik xizmatlarni ko'rsatishlari ham mumkin. Umuman, bu tizim natijasida mahallalarga foiz kiradi, odamlarda ozodalik va daxldorlik madaniyati kuchayadi. Mahallada yashovchi ustalar va vaqtincha ishsiz kishilarning bandligi ta'minlanadi. Taqdimotda servis kompaniyalari avval tajriba tariqasida 208 ta mahallada tashkil etilishi belgilandi. Ushbu tajriba natijasi bo'yicha keyinchalik barcha mahallalarda joriy qilish taklifi bildirildi.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 26-iyun kuni amaliy tashrif bilan mamlakatimizda bo'lib turgan Turkiya Milliy Mudofaa Vaziri Yashar Poler boshchiligidagi delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuv avvalida Turkiya Mudofaa idorasi rahbari O'zbekiston yetakchisiga Prezident Recep Tayyip Erdo'g'onning samimiy salomi va ezgu tilaklarini yetkazdi. Ankara shahriga 5-6 iyun kunlari amalga oshirilgan oliy darajadagi tashrif chog'ida erishilgan kelishuvlarni hisobga olgan holda O'zbekiston bilan Turkiya o'rtasidagi keng qamrovli strategik sheriklik munosabatlarini yanada chuqurlashtirishning dolzarb masalalari ko'rib chiqildi. Harbiy va harbiy texnik hamkorlikni rivojlantirish istiqbollari, jumladan yaqin idoralar aro aloqalarni mustahkamlash, qo'shma tadbirlar tashkil etish, harbiy mutaxassislarni tayyorlash va boshqa masalalar muhokama qilindi. Xavfsizlik sohasida terrorizm, ekstremizm va radikalizmga qarshi kurashda hamkorlikni mustahkamlash va muvofiqlashtirishga alohida e'tibor qaratildi. Mintaqada tinchlik va barqarorlikni ta'minlash, shu jumladan Afg'onistondagi vaziyat yuzasidan ham fikr almashildi. 2024-yilning 27-iyun sanasi Jizzax viloyatidagi BYD O'zbekiston Factory qo'shma korxonasida ilk elektromobil ishlab chiqarila boshlagan kun sifatida tarixda qoladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Jizzax viloyatiga tashrif doirasida Prezident Shavkat Mirziyoyev 27-iyun kuni ushbu innovatsion zavodni kelib ko'rdi. Bu mamlakatimiz avtosanoatida yangi bosqich ulkan tarixiy voqeadir. Mazkur zavod shu yil avvalida davlatimiz rahbarining Xitoyga tashrifi chog'ida faoliyat boshlagan edi. Bu qiymati 160 million dollarlik loyihaning birinchi bosqichi bo'lib, yiliga 50 ming dona elektromobil ishlab chiqarish quvvatiga ega. Hozirda bu yerda Chaser va Chang Plus Champion modellari ishlab chiqarilmoqda. Shavkat Mirziyoyev konverdan ilk chiqqan elektromobilga imzo qo'ydi. Shu yerda davlatimiz rahbariga ishlab chiqarishni mahalliylashtirish bo'yicha axborot berildi. Shu kuni O'zbekiston prezidenti BYD kompaniyasi prezidenti Wan Chunfuni qabul qildi. Uchrashuvda davlatimiz rahbari yaqin istiqbolda modellar qatorini kengaytirish va ishlab chiqarish quvvatini yiliga 500 mingtaga yetkazish zarurligini ta'kidladi. Butlovchi va ehtiyot qismlarini mahalliylashtirish, mahsulotdan narxini kamaytirish hamda avtomobillarni Markaziy Osiyo va mustaqil davlatlar hamdo'stligi bozorlariga eksport qilish loyihalariga alohida e'tibor qaratildi. Kompaniyaning mamlakatimizda yashil transportni rivojlantirish loyihasida ishtirok etish rejalari ham qo'llab-quvvatlandi. Bu qo'shimcha innovatsion tadqiqot markazini tashkil etish, kadrlar tayyorlash, elektr transporti uchun texnik reglament va standartlarni ishlab chiqish hamda Blight avlodiga mansub batareyalar va BYD elektrobuslarini ishlab chiqarishni qamrab oladi. Avval xabar berganimizdek, Xitoyning Mingyuan kompaniyasi bilan hamkorlikda Zominda Texnopark maxsus sanoat zonasi barpo etilmoqda. Buning uchun 400 gektar yer maydoni ajratilgan. Uni infratuzilma bilan ta'minlash bo'yicha manzilli dastur tasdiqlanib, 160 milliard so'm mablag' yo'naltirildi. Mazkur zonada tashqi bozorlarda talab yuqori bo'lgan qo'shilgan qiymatli mahsulotlar chiqaruvchi korxonalar tashkil etiladi. Xususan elektrotexnika, mashinasozlik, qurilish materiallari, mebelsozlik, oziq-ovqat xizmat ko'rsatish yo'nalishidagi loyihalar amalga oshiriladi. Natijada 5 mingdan ortiq ish o'rinlari paydo bo'ladi. 4.7 trillion so'mlik sanoat mahsulotlari ishlab chiqariladi hamda 70 million dollarlik mahsulot eksport qilinadi. Prezident viloyatga tashrifi doirasida ilk investitsiya loyihalari qurilishi boshlanishiga oid marosimda ishtirok etdi. Unda Shavkat Mirziyoyev ramziy tugmani bosib, Texnoparkdagi loyihalarga start berdi. Musiqadan xabari borlar yaxshi biladi. Dunyoda sanoqli xalqlardagina maqom san'ati bor. Xoslar san'ati deb e'tirof etiladigan maqomni vujudga kelishi uchun buyuk tafakkur, katta madaniyat, ma'rifiy sharoit zarur. O'zbek maqomining tarixi, buguni haqida ko'p gapirish mumkin. Muhimi maqomimiz yildan yilga dunyoga yoyilib bormoqda. Mumtoz musiqa san'atining gultoji bo'lgan betakror maqomimiz UNESCO'ning insoniyat nomoddiy madaniy meros ro'yxatiga kiritilgan. 27-iyun kuni Jizzax viloyatining Zomin tumanida 2-chi xalqaro maqom san'ati anjumani tantanali ravishda ochildi. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, hurmatli anjuman ishtirokchilari, xonimlar va janoblar. Avvalambor siz azizlarni betakror qadriyat va an'analar yurti bo'lgan O'zbekiston zaminida ikkinchi marotaba o'tkazilayotgan xalqaro maqom san'ati anjumanining ochilish bilan chin qalbimdan muborakbod etaman.
Bu anjuman davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan va birinchi festival 2018 yilda Shahrisabzda o'tkazilgan edi. Keyinchalik pandemiya tufayli kechiktirilgan san'at qurultoyi bu yil o'zgacha ruh va shukuh bilan qaytdi. Tantanali ochilish marosimida prezident Shavkat Mirziyoyev nutq so'zlab, maqom san'atining tarixi va ahamiyatini e'tirof etdi. Marosimda UNESCO bosh konferensiyasi 42-chi sessiyasi prezidenti Simona Mikuleski, ISESCO bosh direktori Salim Muhammad Al-Malik so'zga chiqib, ishtirokchilar va mehmonlarni qutladi. Anjumanda Turksoy bosh kotibi Sultan Rayev, Turkiy davlat va meros fondi prezidenti Aktoti Rayimkulov va Turkiy davlatlar parlament assambleyasi bosh kotibi Mehmet Surayyo Er, mustaqil davlatlar hamdo'stligi bosh kotibi o'rinbosari Nurlan Setemov, Turkiya prezidentining bosh maslahatchisi Yalchin Topchu, Qozog'iston prezidentining maslahatchisi Malik Atarbayev, Tojikiston prezidentining ijtimoiy rivojlanish, madaniyat va jamoatchilik bilan aloqalar bo'yicha yordamchisi Abdulla Rahmonzoda, Qirg'iziston madaniyat, axborot, sport va yoshlar siyosati vaziri Oltinbek Maqsudov, Ozarbayjon madaniyat vaziri Adil Gabil o'g'li Karimli qatnashdi. Umuman festivalda Osiyo, Yevropa, Shimoliy va Janubiy Amerika, Afrika qit'alarining 80dan ortiq mamlakatdan qariyb 400 nafar mehmonlar ishtirok etdi. Tantanali tadbir mumtoz kuy-qo'shiqlardan tuzilgan konsert dasturi bilan davom etdi. Festival o'tkazilayotgan Zominsoy majmuasi bo'ylab xalqimizning boy madaniyati, amaliy san'atini namoyon etuvchi ko'rgazmalar tashkil etildi. Nima deymiz? Bugun Yevropada, AQShda, Yaponiyada, Xitoyda bo'lsin, milliy atlas va adraslarimizga murojaat qilayotgan moda dizaynerlari va modellerlari ishlariga guvoh bo'lyapmiz. Tez fursat ichida maqom san'atiga jahon klassiklari murojaat qila boshlashsa ajab emas. Joriy haftada 27 iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni yurtimizda keng nishonlandi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni bilan bir guruh hamkasblarimiz davlatimizning nufuzli orden va medallari bilan taqdirlandi. Mamnuniyat bilan aytamiz, ular orasida O'zbekiston Milliy axborot agentligining hududiy axborot tahririyati bosh muharriri Abdujalol Taypatov ham borligi bizni xursand qiladi. Biz ustoz jurnalistni mehnat shuhrati ordeni bilan chin dildan muborakbod etamiz. Mas'uliyatli, sharafli ishlarda omad tilab qolamiz. Yoshlar kuni arafasida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmoni va qaroriga muvofiq azmu shijoati, bilim va salohiyati bilan mamlakatimiz rivojiga munosib hissa qo'shayotgan bir guruh faol yoshlar kelajak bunyodkori medali hamda mart o'lon davlat mukofoti bilan taqdirlangan edi. 28 iyun kuni Ko'ksaroyda ana shu mukofotlarni topshirish marosimi bo'ldi. Davlatimiz rahbari so'zining avvalida yigit-qizlarni yoshlar kuni bilan tabriklab, mehru e'tiborini izhor qildi. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari, aziz o'g'il-qizlarim. Avvalambor barchangizni an'anaga aylangan yoshlar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Prezident Shavkat Mirziyoyev yoshlarga davlat mukofotlarini tantanali ravishda topshirdi. Tadbirda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, ziyolilar, ota-onalar ishtirok etdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 28 iyun kuni yoshlar siyosati sohasidagi ishlar sarhisobi, yangi vazifa va takliflar muhokamasiga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilish avvalida ishlar samaradorligi ko'rib chiqildi. Oxirgi 7 yilda yoshlarga oid 100dan ziyod qonun va qarorlar qabul qilinib, 200dan ortiq imtiyozlar berilgani qayd etildi. Davlatimiz rahbari yoshlarda bilim va g'oyalar ko'pligi, ularga sharoitlar yanada kengaytirilishini ta'kidladi. Jumladan, oliy o'quv yurtlari qoshidagi jami 73 ta akademik litseyda tajriba tarzida xalqaro bakalavriat va A-level dasturi joriy qilinadi. Bu dastur asosida sertifikat olgan o'quvchilar o'sha oliygohga imtihonsiz kontrakt asosida qabul qilinadi. SAT testida 75%dan yuqori natija ko'rsatgan o'quvchilar mamlakatimiz universitetlariga hamda grantga qabul qilinadi. Nogironligi bo'lgan yoshlarga chet tili bo'yicha milliy sertifikat olishda kompyuterda imtihon topshirish sharoiti yaratiladi. 1 avgustdan boshlab ushbu sohada o'zini band qilgan yoshlarga IT park rezidenti maqomi beriladi. Magistral yo'llar bo'yida 50 mingta ko'chma savdo nuqtalari tashkil qilinib, yoshlarga ijaraga beriladi. Bunda dastlabki 6 oyda yoshlar ijara haqqi va soliq to'lamaydi. Og'ir sharoitga tushib qolgan xotin-qizlar uchun barcha hududlarda bir xonali ijtimoiy uylar quriladi. Ular ishga joylashib, oyoqqa turib olguniga qadar ushbu uylarda 3 yil davomida bepul yashashlari mumkin bo'ladi. Bu amalga oshiriladigan tadbirlarning 10dan biri desam mubolag'a bo'lmas.
Yig'ilish ochiq muloqot shaklida o'tdi. Yurtimizning turli hududlaridan qatnashgan hamda chet ellarda o'qiyotgan yoshlar o'z fikr va takliflarini bildirishdi. Mutasaddilarga ularni umumiylashtirib, farmon loyihasiga kiritish vazifasi topshirildi. Endi xorij sahnida ro'y bergan voqea hodisalarga qisqacha sharh. 2023-yilning oktyabr oyida G'azo ta'lim vaziri bizda o'quv yili tugadi. Ko'plab o'quvchilar halok bo'ldi, maktablar portlatildi, o'qituvchilar halok bo'lmoqda deb aytgan edi. Shundan buyon vaziyat hech ham yaxshilangani yo'q, aksincha tobora yomonlashib bormoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Falastinlik qochqinlarga yordam ko'rsatish agentligi ma'lumotiga ko'ra, Isroil armiyasi uydan majburan ko'chirilgan falastinliklar boshpana topgan G'azo maktablarining 69%iga zarbalar bergan. Bayonotda xalqaro insonparvarlik huquqini ochiqdan-ochiq mensimaslikka barham berish, G'azoda zudlik bilan o't ochishni to'xtatish zarurligi ta'kidlangan. Darvoqa, ko'chirilgan oilalarga boshpana bo'lgan maskanlar tez-tez nishonga aylanyapti. Fuqarolik infratuzilmasi vayron qilinmoqda. Kasalxonalar, ta'lim muassasalariga ham hujumlar uyushtirilmoqda. Iyun oyida aksar agrar mamlakatlar qishloq xo'jaligi ekinlarining o'rim yig'imini boshlab yuborishdi. G'azoda esa buning aksi. Qishdan katta yo'qotishlar bilan chiqqan g'azoliklar uchun bu yilgi qish qanday kelishi noma'lum. Birlashgan Millatlar Tashkiloti oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi tashkiloti hamda yo'ldosh markazi hisobiga ko'ra, G'azo sektori ekin maydonlarining taxminan 57%iga harbiy harakat tufayli ziyonlar yetkazilgan. Bu xulosa tashkilotning gumanitar masalalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi taqdim etgan hisobot ma'ruzasida keltirilgan. Isroilning harbiy amaliyoti tufayli ishlab chiqarish G'azo sektorida butunlay Iordan daryosi g'arbiy qirg'og'ida qisman to'xtab qolgan. Buning ortidan Falastin har kuni 20 million dollar atrofida zarar ko'rmoqda. Iqtisodiyot vaziri Muhammad Al-Amur Rianostiga bergan bayonotida ushbu raqamlarni keltirdi. Iqtisodiyotimiz chuqur bo'hronga uchragan, dedi u. Sohani harakatga keltiruvchi barcha kuchlar ishdan chiqqan, yil oxiriga kelib iqtisodiyotimizda 10% yo'qotish kuzatiladi. Hozir sektor amalda janubiy va shimoliga bo'linib qolgan. Issiq faqat bizda emas. Dunyoning 20 ta yirik poytaxtlarida, Jakartadan tortib Buenos-Ayresgacha bo'lgan shaharlarda Selsiy bo'yicha 35 darajali kunlar soni so'nggi 30 yil ichida 50%ga o'sdi. Bu haqda Reuters axborot agentligi yozib chiqdi. 300 milliondan ortiq odam dunyoning eng zich joylashgan shaharlarida istiqomat qiladi. Dehli, Dhaka va Manila bu yil xavfli jazirama to'lqinlari bilan to'qnash kelmoqda. Natijada bu hududlarda jazirama tufayli o'lim holatlari kuzatilyapti. Maktablar yopildi. Meteorologiya xizmatining ma'lumotlariga ko'ra, birgina Dehlining o'zida 74 yil ichida eng uzun va eng kuchli jazirama to'lqini kuzatilib, joriy yilning 14-maydan 21 iyunigacha maksimal harorat 40 darajadan yuqori bo'lgan kunlar ketma-ket qayd etildi. Londonda joylashgan Xalqaro atrof muhit va taraqqiyot instituti dunyoning ba'zi yirik shaharlari markazlarida haddan tashqari issiq xavfi ortib borayotganini e'lon qildi. Qozog'istonda atom elektr stansiyasi qurish bo'yicha referendum o'tkaziladi. Bu haqda Qozog'iston prezidenti Qosim-Jomart To'qayev ommaviy axborot vositalari xodimlarini taqdirlash marosimida so'zlagan nutqida aytib o'tdi. To'qayev mamlakatda haqiqatan ham atom elektr stansiyasini rivojlantirish uchun katta imkoniyatlar mavjudligini ta'kidladi. Ulardan to'g'ridan-to'g'ri va samarali foydalanish muhim. Bu masala bo'yicha yakuniy qarorni xalq qabul qiladi. Referendum shu yilning kuzida bo'lib o'tadi. Aniq sanani hukumat belgilaydi, dedi u. Haqiqatan ham nafaqat mamlakat, balki qo'shnilarga ham ta'sir o'tkazadigan bunday yirik loyihalar referendum xalq kelishuvi asosida amalga oshirilishi lozimdir. Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antoni Guterrish O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmanistonga tashrif buyuradi. Bu haqda tuzilma rahbari matbuot kotibi Stefan Jurarik ma'lum qildi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti rahbari har bir mamlakatda davlat yetakchisi va hukumatning boshqa yuqori martabali vakillari bilan uchrashadi. Shuningdek, iqlim o'zgarishiga qarshi kurashga oid loyihalar bilan tanishadi, mahalliy faollar bilan muloqot qiladi. Guterrish 4-iyul kuni Ostonada bo'lib o'tadigan Shanghay hamkorlik tashkiloti sammitida ishtirok etishi ham rejalashtirilgan. Amerika Qo'shma Shtatlarida prezidentlikka nomzodlar Donald Trump va Joe Biden o'rtasida birinchi debat bo'lib o'tdi. Tomoshabinlar va ekspertlar baholariga ko'ra, amaldagi prezident unda muvaffaqiyatsizlikka uchradi va respublikachilar nomzodi yaqqol ustunlikka erishdi.
Tarafdorlar esa Biden umuman saylovdagi ishtirokini to'xtatishi mumkinligini ham istisno etishmayapti. Ma'lumotlar ko'p, faktlar yetarli, lekin bizga ajratilgan vaqt nihoyalab bormoqda. Siz O'zbekiston Milliy Axborot agentligining hafta tafsiloti dasturini tingladingiz. O'zbekiston va dunyoda bo'lib o'tayotgan voqea hodisalar tafsilotini biz bilan birgalikda kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Dam olish kunlaringiz maroqli o'tsin.